Bu adımızda şu an hangi magisterler bilan ishlaganda ular ilm fanga jalb qilish masalasini qo'ydi. Shu ilm fanga jalb qilishda takliflarni aytdi. Siz nima degan bo'lardingiz shunga qarab taklif berganingiz? Ilm fanga jalb qilishda hozir masalan yoshlarni ichida ko'proq ilm fanga jalb qilish uchun ularni targ'ibotini kuchaytirish kerak deb o'ylayman. Ya'ni ularni ko'proq piar qilish, success storylarini olib chiqib xalqqa ko'proq ko'rsatish kerak. O'sha ularni shug'ullanayotgan qilayotgan ishlarini ko'proq odamlarga bildirish, bu ularni jamiyatdagi statusini oshirishga, odamlarga ko'proq priznaniya berishga yordam beradi. Bu yoshlarga kerak baribir, biroq sotsial status o'sha ilmiy darajaga ega bo'lganligini anaqasini ko'rsatish kerakda, Mavqe bahosi ochiq. mavqesi bo'lishi kerak. Ha, xuddi shunaqa. Bizada umuman bitta shunaqangi tushuncha borda, negadir bilmayman. Navoiyga faqat navoiyga aloqador odamlar keladi degan fikr bor. Shunga qarab qaraysiz, u to'g'ri tushunchami, noto'g'rimi, yo navoiyga hamma qilinadimi, nima yetmayapti deymanda. Bizada mana shunaqangi sohada bizda to'g'risi kreativ yetmayapti deb o'ylayman. Man shu nima taklif berasiz, qanaqa shu sohani yana rivojlantirish bo'yichami, mana shu masalalarni tashkillashtirish bo'yicha? Avvalambor o'sha naukadagi muammolar, ular ichida именно bo'layotgan yechimlar, odamlar qilayotgan ishlarni ko'proq hammaga ko'rsatish kerak deb o'ylayman. Chunki nimaga naukadagi odam keladi, o'sha bosqichdan o'tgan odam keladi. O'sha jarayonlar ichida yurmasdan, masalan, bakalavr bilan tugatgan odam uni u yoqda nimalar bo'lyapti, именно ilmiy yechimlar qanaqa, masalan, ko'pchilik ilmiy yechimlar bo'lyapti har xil masalalarga, muammolarga, ekologik, ijtimoiy, siyosiy, o'shalarni именно qilinayotgan ishlarni o'shagacha borgan odamlar, например, magistraturani tugatgan odamlar biladi. Ko'pchilik xalq, oddiy odamlar yoki bakalavr darajasidagilarni ham 80% kerak bo'lsa u yog'i bilan qiziqmaydi. O'shani targ'ibotini oshirib ko'proq ko'rsatish kerak, bilish kerak. Ularni sotsial statusini ham oshirish kerak. Endi shu ilmdagi odam, ilmdagi narsalarni, mana endi ilm bilan ta'lim integratsiyasi, ta'limga olib kirish uchun nima qilish kerak deb o'ylaysiz? Keyslarni berish kerak deb o'ylayman. Man har xil o'sha ta'limni o'zida qilinayotgan ishlarni keys qilib ko'proq ko'rsatish kerak, чтобы они дальше продолжали. Tushunarli. Savollar? Ilm fan deganda o'sha har xil jamiyatdagi muammolar, har xil o'sha tadqiqotlar natijalari hammasiga ilmiy daraja bilan farqi bor. Ilmiy darajada, ilmiy daraja ikki xil bo'ladi. Doktor PhD bilan Doctor of Science. Ilmiy daraja dissertatsiya yoqlangani natijasida Oliy attestatsiya komissiyasi tomonidan, vakolatli organ tomonidan beriladi. Ilmiy unvon, u ham Oliy attestatsiya komissiyasi tomonidan beriladi, faqat ilmiy tadqiqotlar jarayonida ko'rsatgan har xil natijalari, sohani chuqur o'rganganligi, chiqargan kitoblari, maqolalari, keyin shogirdlarini rag'batlantirish sifatida ham beriladi, qilgan ishlari natijasi. Tushunarli. Yana marta oxirgi chiqqan ilm fan va innovatsiyalarga taalluqli bo'lgan biror normativ hujjat olib ko'ramiz. Masalan, 2017 yilda ilmiy darajalarni bosqichlari bo'yicha yana o'zgartirish kiritilgan. Oldin 2 bosqichli bo'lgan, 13 yilgacha, 13-yildan 17 yilgacha ilmiy darajani bir xil, ya'ni сразу doctor of science oladigan bo'lib qo'ygan. 2017 yildan yana oldin fan nomzodi, keyin fan doktori anaqasiga o'tkazilgan, o'zgartirilgan.
والله رحمت صعب.